assalomu alaykum qadrli muxlislar bu video donald trampning o'nta hashamatli o'yinchoqlari haqida donald tramp eng g'alvachi nomzod bo'lgan agar odamning puli qanchalik ko'p bo'lsa u mansab zinopoyalaridan shunchalik tez ko'tariladi va o'zini ko'rsatish uchun ko'p imkoniyatlari bo'ladi u shunchalik o'z boyligiga huruj qo'yganki hatto uni milliarder deb atashgani uchun sudga da'vo qilgan sizning e'tiboringizga amerika prezidentiga aylangan donald tramp boyliklarining katta bo'lmagan qismini taqdim etamiz birinchi qimmat bo'lmagan mashinalardan boshlaymiz kolleksiyaga bir qancha Rolls-Royce, 2011 yilning eng qimmat chevroleti va 1997 yilgi Lamborghini'lar kiradi bundan tashqari 2003 yilda ishlab chiqarilgan McLaren markasidagi mercedes benz CLR modeli ham e'tiborimizni tortdi bu dunyodagi eng kuchli va eng tez super mashinalardan hisoblanadi bu mashina paydo bo'lganida uning narxi 445 million aqsh dollaridan boshlangan ikkinchi trampning ikkinchi rolls roysi fantom fantom ishlab chiqaruvchilar tomonidan eng hashamatli safar uchun o'ylab topilgan bu mashina zamonaviylikning barcha hashamatini o'z ichiga olgan shubhasiz uning narxi birinchi narxidan ham oshdi bu yarim milliondan ham oshiq degani uchinchi milliarderning yana bir o'yinchog'i vertolyot hozircha unda uchta vertolyot bor matbuotning e'tiborini sikorskiy s yetmish olti tortdi nimasi bilan deysizmi bu albatta serhasham Trump yozuvi bilan emas balki egasining shaxsiy dekor o'ylaridan yaralganligi bilan ichki tomoni 24 karat oltin bilan bezatilgan ha bu hali hammasi bo'lmasa kerak shu narsa aniqki Trump vertolyotining takomillashishiga 750 yuz ming dollar sarflangan 4 trampning ikki samolyoti Cessna 750 va Boeing 757. donaldning shaxsan o'zi boing samolyoti uning eng sevimli o'yinchog'i ekanligini va bu uning nufuzini ko'tarishini tan oldi hatto bu samolyot haqidagi rolik ham mavjud samolyotning ichida bir qancha yotoqxona qabulxona o'yin kulgi xonalari oshxona va oltin rakavinali hammom bor donaldning aytishicha bunday samolyotga egalik qilish juda ajoyib beshinchi fransuz qiroli ludyovik 14 to'rtinchi ruhiga qurilgan shahar bog'iga qaragan 3 qavatli muhtasham penthouse. penthouse tramp oilasi bilan ko'chib kelishga majbur bo'lgan oq uy bilan solishtirganda osmon va yer kabi bir biridan farq qiladi bu uyda ko'plab oltin billur va olmoslar mavjud uyni qo'riqlashning o'ziga har kuni bir milliondan ortiq pul sarflanadi oltinchi dam olish kunlari va ta'tilda tramp o'ziga tegishli bo'lgan mar a lago mehmonxona klub kurortiga otlanadi bu uning eng qimmat ko'chmas mulki emas uning maydoni 100 ming kvadrat fut bo'lib 200 million dollar turadi donald va melanining nikoh to'yi aynan shu yerda bo'lib o'tgan bundan tashqari u yerdagi hashamatli binolar ijaraga beriladi yettinchi donald Trump 6 ta shtatda 10 ta golf maydonlariga ega u faqatgina golf o'yinlarining ishqibozi bo'lib qolmasdan katta yer maydonlarini sotib olib ularni zamonaviy golf klublariga ega kurortlarga aylantirishni yoqtiradi 8 mashhur wall stretdagi osmono'par bino bu binoning faqatgina 300 million aqsh dollariga baholangan qismigina donaldga tegishli qolgani uning farzandlariga donald binoni 1995 yilda sotib olgan va hozir egizak minoralarning ayanchli yo'q qilinishidan keyin New yorkdagi eng baland inshoot hisoblanadi to'qqizinchi tramp osmonopar binolarga befarq emas uning shaxsiy mol mulkiga manhettondagi tramp tover binosi ham kiradi zamonaviy bu inshoot betman uch kinosida ham suratga olingan hozirda u yerda trampning oilasi yashaydi uning narxi uch yuz yetmish million aqsh dollari deb baholangan o'ninchi trampning eng qimmat mulklaridan biri amerika avenyusidagi ofis binosi binoning umumiy qiymati 2 milliard aqsh dollari turadi lekin donaldga biznes markazining 30% tegishli bu ham kam emas albatta qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling